kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 78 test uch valentli metall sulfatining 500 ta molekulasini massasi 2.8 10 darajasi -19 o'n to'qqiz gram ho'p noma'lum metalni toping deyapti 500 ta molekulan massasi berilgan 2.85 10 darajasi -19 o'n to'qqiz gram ho'p bitta molekulan massasini topish uchun buni 500 ga bo'laman bitta molekulaning massasini agar 6.02 10 darajasi 23 uchtaga ko'paytirsam bu 6.02 10 darajasi 23 ta molekulani massasi bo'ladi va buncha molekulani massasi 1 mol moddaning massasi ya'ni molar massani beradi demak ushbu qiymatni hisoblaydigan bo'lsam 343 chiqadi bu metal uch valentli metalni malyяr massasi metal sulfatni malyar massasi ho'p metal ikki sulfat qoldig'i va sulfat qoldig'idan uchta bo'lishi kerak metal sulfatni formulasi to'qson olti ko'paytirilgan uch plyus ikki k barobar uch yuz qirq uchga teng bo'ladi ushbu tenglamadan xni topadigan bo'lsak yigirma yettiga teng bo'ladi va bu alyuminiy degan